Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Jizzax Politexnika instituti, Sanoat texnologiyalari fakulteti, umumtexnika fanlar kafedrasining katta o'qituvchisi Gapar Behzod Ne'matullayevich bo'laman. Bugun biz muhandislik grafikasi va kompyuterni loyihalash fanidan masofaviy ta'lim o'tamiz. Bugungi mavzuimiz ikki tekislikning o'zaro vaziyatlari. Mavzuga oid reja, tekisliklarning o'zaro kesishuvi, to'g'ri chiziqning tekislik bilan kesishuvi. Demak, tekisliklarning o'zaro kesishuvi degan nimani tushuniladi? Ta'rif keltiramiz. Agar ikki tekislik umumiy to'g'ri chiziqqa ega bo'lsa, bu tekislik tekisliklar o'zaro kesishuv tekisligi deyiladi. Ya'ni, ikki P va Q tekisliklar eng to'g'ri chiziq bo'yicha kesishadi. Bu degani Q tegishli P teng M. Demak, tekisliklarning o'zaro kesishuv chizig'ini yasash uchun har ikkala tekislikka tegishli bo'lgan 2 E va F umumiy nuqtalarini aniqlash kifoya qiladi. Birinchi shaklda ushbu holat tasvirlangan. Ikkinchi shaklda A B holatida P va Q kesishuvchi tekislar berilgan. Tasvirdan yaqqol ko'rinib turibdiki, bu tekisliklarga umumiy bo'lgan E va F nuqtalar tekisliklarining bir nomli izlarining kesishuv nuqtalari bo'ladi. Bu o'zaro quyidagi tenglamada aks etgan. Demak, birinchi kesishuv ikkinchi shaklda ko'rinib turibdiki, ikkita tekislik berilyapti. Birida masalan, P tekislik bilan Q tekislik o'zaro kesishyapti, A nuqta AF nuqta bilan kesishyapti. Va hokazo. Xo'p. Chizmada ikkinchi shakl B shaklda holatida bu tekislarning kesishuv chizig'ining proyeksiyalar yasash uchun tekisliklarning bir nomli izlarini kesishish E va F nuqtalarining E'-E2' va FF2' proyeksiyalar aniqlanadi va nuqtalarning bir nomli proyeksiyalari o'zaro tutashtiriladi. Natijada hosil bo'lgan L' va L2' to'g'ri chiziqlar Q va P tekisliklarining kesishuv chizig'larining proyeksiyalari bo'ladi. Agar tekisliklarning izlari birinchi oktantda kesishmasa, u holda bir nomli izlarni davom ettirish ularning kesishuv nuqtasini boshqa oktantda topish bilan kesishuv chizig'i nuqtalarining proyeksiyalarini yashash mumkin bo'ladi. To'g'ri chiziqning tekislik bilan kesishi. Agar to'g'ri chiziq tekislikka parallel yoki tegishli bo'lmasa, bu to'g'ri chiziq tekislik bilan kesishadi. To'g'ri chiziq tekislik bilan kesishi natijasida nuqta hosil bo'ladi. Bu nuqtani aniqlash uchun quyidagi yashash algoritmlardan foydalanadi. Ya'ni 8-chi shaklda bu narsa o'z aksini topayapti. Berilgan A to'g'ri chiziqdan yordamchi S tekislik o'tkazamiz. P va S tekisliklarining kesishish L chizig'i yasaladi. A to'g'ri chiziqning L bilan kesishgan nuqtasi K teng A tegishli L bo'ladi. 8-chi holatda rasm shaklda bu narsa o'z aksini topgan. Natijada K nuqta A to'g'ri chiziqqa va P tekisligiga tegishli umumiy nuqta bo'ladi. Odatda yordamchi S tekislikni proyeksiyalovchi vaziyatda o'tkaziladi. Chizmada A, A', A2' to'g'ri chiziqning P, PH, PV tekislik bilan kesish nuqtasi K ning K' va K2' proyeksiyalari yuqorida keltirilgan yasash algoritmlari bo'yicha aniqlaymiz. 9-chi shakl. Buning uchun biz to'g'ri chiziqning A' proyeksiyasidan yordamchi gorizontal proyeksiyalovchi S tekislikning SH izini o'tkazaladi. S va P tekisliklarining kesishuv chizig'larining L' va L2' proyeksiyalari yasaladi. Buning uchun tekisliklar izlarining kesishuv nuqtalarining proyeksiyalari
M'shtrix, M2'shtrix va N'shtrix, N2'shtrixdan foydalanadi. A to'g'ri chiziqning frontal A2 proyeksiyasi S va P tekisliklarining kesishish chizig'i L'ning frontal L2 proyeksiyasi bilan kesishib, K nuqtani K2'shtrix proyeksiyasini aniqlaydi. Yuqoridagi misolni A to'g'ri chiziq orqali frontal proyeksiya kesishish o'tkazish yo'li bilan ham yechish mumkin bo'ladi. 10-11 shakllarda yuqorida aytib o'tilgan ta'riflar o'z aksini topgan. Mavzuni mustahkamlash uchun quyidagi nazorat savollaridan foydalanamiz. Ya'ni to'g'ri chiziqning xususiy vaziyatdagi tekislik bilan kesish qanday amalga oshiriladi? Umumiy va xususiy vaziyatda bo'lgan tekisliklarning o'zaro kesishi bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? Qachonki siz talabalar shu savollarga to'g'ri javob bersangiz, biz maqsadga erishgan deb hisoblanamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Qaysi bo'lsa. Telefon. Qotib qolibdi. Demak, 3-sinf o'quvchilari ekanda.